kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 43 test to'g'ri ifodani ko'rsating deyapti birinchisida demak m berilgan bu malyar massa degani ftorni malyar massasi 38 g taqsim mol bu haqiqatda to'g'ri ifoda b javobda esa b javobda malyar massa faqat nisbiy bo'lishi kerak A, bu molekulyar massa nisbiy molekulyar massa tepadagi esa malyar massa edi bu esa nisbiy molekulyar massa Xo'p. bu 38 sakkiz taqsim mol bo'lmaydi bu 38 ni o'zi bo'ladi birligi bo'lmaydi buni s javobda esa nisbiy atom massa ar bu ftor uchun 19 ni o'zi bo'ladi birligi bo'lmaydi buni ham nisbiy massaning birligi bo'lmaydi A, d javobda esa bu absolyut massa m a bilan belgilanadi va ftor uchun bu absolyut massa demak o'n to'qqiz massa atom birligi o'n to'qqiz ko'paytirilgan massa atom birligi bo'lishi kerak lekin berde, berlgün, uşa, uçun, bu yerda o'n to'qqiz bo'lingan massa atom birligi berilgan o'sha uchun bu xato bu ham xato demak birligi bo'lmasligi kerak lekin berde, yonuda, uçun, hato, bu yerda yonida u borligi uchun xato bu ham buni ham birligi bo'lmasligi kerak lekin gram taqsim mol bo'lganligi uchun bu ham xato demak mana bu a javob to'g'ri bo'lyapti nima uchun buni to'g'riligini ham mana bu yerda hozir isbotlayman hop mana bu yerda nisbiy massa berilgan mana nisbiy massani belgilanishi ar bilan belgilanadi mana bu esa birligi birligi yo'q mana ko'rib turibsizlar nisbiy massani demak mana bu yerda ko'rsatilgan birlik xato mana bu nisbiy massa uchun birlik aytyapti shu uchun bu xato bu ham mana nisbiy massa uchun birlik ko'rsatyapti demak bu ham xato bo'ladi chunki bu yerda mana atom massa uchun nisbiy massa birligi bo'lmaydi mana bu yerda birlik yo'q va molekulyar massa uchun ham mana birlik yo'q bu yerda esa atom massas uchun ham molekulyar massa uchun ham birlik ko'rsatilgan demak bu xato ifoda bo'ladi va hozir mana absolyut massani ham ko'rsataman mana bu yerda absolyut massa bor mana massa absolyut me belgilanishi va kilogramda bo'lish kerak birligi yoki gramda farqi yoq yo'qku lekin bu yerda nimada massa atom birligida yana bo'lish qilib ko'rsatilgan o'shag uchun bu ham demak xato bo'ladi va m bu maar massa degani ya'ni moddani bir molini massasi degani hozir buni ko'rsataman mana va bu haqiqatda gram taqsim mol bu yerda uni usti minus bir degani mol ko'paytirilgan uni usti minus bir degani bu taqsim degani ya'ni har bitta sonni minus birinchi darajasi o'zini bir taqsimiga teng bo'ladi masalan to'qqizni minus birinchisi bir taqsim to'qqizga teng bo'ladi o'sha uchun bu yerda mol uni usti minu, mol minus birinchi darajasi degani gram taqsim mol degan o'sha uchun demak a javob to'g'ri demak bu ham a javob